Assalomu alaykum. Mavzu turkumidan berib borilayotgan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Qadrli teletomoshabinlar, xabaringiz bor, yaqinda Hindistonda o'tkazilgan 44-chi Butunjahon shaxmat olimpiadasida O'zbekiston terma jamoasi tarixiy g'alabani qo'lga kiritdi. Bu albatta barchamizga quvonch bag'ishlaydi va bu yurtimizda sohaga qaratilgan e'tibor va yoshlarimizning yuksak zakovati salohiyatidan dalolat beradi. Biz ana shunday yuqori kayfiyatda bugun studiyamizga shaxmat fidoilarini taklif etganmiz. Ya'ni ular Javohir Islombek va Humoyin Sindarovlarning bobosi, ana shunday grossmeysterlarni tarbiyalagan inson Komil Sindarov hamda shaxmat fidoisi Ma'rifat gazetasining bosh muharriri Husan Nishonovlar bo'lishadi. Xush ko'rdik studiyamizda. Mana kuni kecha chempionlarni katta bir faxr bilan, quvonch bilan kutib oldik. Ularga mukofotlar, pul yutuqlari qolaversa avtomobil sovg'a qilinadigan bo'ldi prezidentimiz tomonidan. Albatta, bu qo'lga kiritilgan yutuq yoshlarimizga o'ziga xos motivatsiya bo'ladi, shunday emasmi? Komil aka, sizni ko'nglingizdan o'tayotgan kechinmalarni bilishni istardik. Albatta, Oktyabrjon, mana bu 3 kundan beri biz osmonda uchib yuribmiz, osmonlarda uchib yuribmiz desagan bo'ladi. Nafaqat biz, menimcha, hatto respublikamizdagi shaxmatga aloqador bo'lmagan bir insonlar ham kecha mana shu 2 kun davomida juda katta bir his-hayajonda yuribdi. Haqiqatda bir tarixiy g'alaba. Bu yurtdoshlarimizning shaxmat mana 5 avlonning qo'lga kiritgan g'alabasi bir tarixda bir yangi sahifani ochib berdi. Prezidentimiz ham e'tirof etdilar. Bu shunday davlatlar orasida birinchi bo'lish bu har kimga ham nasib qiladigan narsa emas. Buning orqasida qancha mehnat turibdi. Endi mana shu narsani his qilib kecha sahar payti ularni kutib olishda mana Husan aka bilan birga chiqdik. Aeroportga chiqqanda men odamlarni ko'rib hayron qoldim. Biz-ku endi uyqumizdan kechib farzandimiz uchun borib turibmiz. Lekin yuzlab odamlar o'sha yerga boryapti. Hatto mashina qo'yishga joy yo'q. Shunchalik odamlar xuddi hali ertalabki soat 10 day birontasining ko'zida uyqu yo'q. Hamma tayyorgarlik ko'rgan san'atkorlar ham o'sha yerda, rahbarlar ham o'sha yerda. Hamma o'zini farzandini kutib olgandek. Xuddi o'zini farzandini kutib olgandek. Shunchalik bir mehr bilan qarayapti. Endi ba'zilar biz bo'lardi, masalan, yuzida bir charchoqni ko'rasiz boshqa. Yo'q, ularning hammasi bir ko'taringi kayfiyatda. Shu har bir olqishlab turishdi. Kirib kelgandan tortib O'zbekiston yoshlarni sharafiga shunaqangi bir chiroyli gaplar bizni endi ota-ona sifatida u gaplarni eshitib, keyin mana shu O'zbekiston madhiyasi yangradi. Undan keyin prezidentimizning tabriklarini bosh vazirimiz o'qib eshitdirdilar. Bir yuraklarimizga hayajon kirdi. Mana shu har birini otini aytib, ularga mana shu farzandim deb katta bir umid bilan berilgan sovg'alarni ham ko'rib, to'g'risi men ota-ona sifatida endi men shaxmatda ko'p yillardan beri yuraman, lekin buni kutmagandim. Natijani yigitlarimiz hozir qildi. Lekin bunday yurtboshimizning e'tibori hech kim kutmagandi menimcha. 600 million so'm. Undan keyin mana qarang, yangi zamonaviy mashina. Bunday qaraydigan bo'lsangiz, ularning har biriga O'zbekiston iftixori faxriy unvonining berilishi. Bunday qaraydigan bo'lsangizlar, juda ham katta bir mana yurtboshimiz e'tibor qildi. Bu meni aytamanki, bu faqat 5 avlon uchun emas. Bu kelajakda yuzlab, minglab mana shunday yosh shaxmatchilarning paydo bo'lishiga, O'zbekistonda bir sportga nisbatan, mana shu shaxmat turiga nisbatan, aql zakovat o'yiniga nisbatan yana bir katta bir qiziqishning oshishiga. Kechani o'zida men ko'plab shaxmatchilarni, o'sha arasatda yurgan shaxmatchilarni qaytganini ko'ryapman. 2026 yilda bo'ladigan o'yinlargacha 4 yil bor. Biz 3 ta komanda qo'yishimiz kerak. Hozir bitta tarkibimiz mana turibdi.
Lekin yana şulardan kem bo'lmagan mana Hindistonda o birinchi tarkib bilan ikkinchi tarkibda orasida deyarli farqi yo'q edi. Ikkalasi ham bir xil kuchli komanda. Biz ham shunga mos yana 4 yil ichida komanda tarkib shakllantirishimiz kerak. Kecha mana Husan aka ko'rdilar. Bizning oilamizda ham mana 3 ta shaxmatchi-da aslida. Lekin endi har xil sabablar bilan ikkitasi, bittasi futbolga ketib qolishga majbur bo'ldi, mayli u sportdan. Lekin Islombek shaxmatni tashab ilmga o'tib ketgandi, ilmga. Endi shaxmatda bitta grossmeyster chiqarish oson ish emas. U oilaviy muammolarimiz, o'sha moliyaviy muammolarga borib taqaladi. Ularni endi chet elma chet el olib yurish o'sha davrlarda juda og'ir edi. Endi Islombekga aytayaptiki, men endi bemalol borsam bo'ladi. Hozir mana bitta agar chempionatga borib, u necha marta jahon chempioni bo'lgan. Hozir sizlar ko'ryapti, agar hozirgi davrda bo'lganda men millioner bo'larganman. O'sha har bir chempionatimga borganda shunchadan yutadigan bo'lsam, men hech sizlarga og'irligim tushmas ekan-ku, deyapti-da. U davrda boshqacha edi. U davrda bunaqangi narsa yo'q edi. Biz o'zimizning mablag'imizdan borardik, o'zimizning mablag'imizdan kelardik. U yerdagi qancha xarajatlar, jahon chempioni bo'lganimizda ham unaqa e'tibor yo'q edi. Koronavirusni bilan kutib olishardi-yu, lekin bunaqangi moddiy jihatdan uni orqasida ertaga sen nima bilan bir oziqlanasan, nima bilan ertaga keyingi turnirlarga qanday borasan deb hech kim so'ramasdi. Endi albatta shaxmat chempionini tarbiyalash, yetishtirib chiqarishni ham o'ziga yarasha mashaqqati bor. Lekin kechagi chempionlarimizni kutib olish bir jarayonni ko'rgan har qanday yosh shunday e'tiroflarga sazovor bo'lish mumkin ekanda degan bir xulosaga keldi-da, to'g'rimi? Bitta shaxmat orqali bilmoqchiman-da. Endi Husan aka, sizning ham taassurotlaringizni bilmoqchi edik, o'rtoqlashmoqchi edik. Qanday bir o'y kechinmalar o'tdi ularni kuzatib? Shaxmat bizni o'zbeklarning qonimizda bor sport turi. Misol uchun futbolda yoki voleybol, boshqa jamoaviy sport turlarida bir katta muvaffaqiyatlarga erishishimiz balki qiyindir, lekin shaxmat bizning qonimizda bor azaldan, tarixdan. Shu ma'noda hozir shu savolingizga bitta fakt esimga tushib ketdi. Asror Mo'min O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, shaxmat sharhlovchisi, shaxmat fidoyisi, u kishi ham bir guringimizni aytib qoldi-da, 1991 yili O'zbekiston chempionatiga ko'rishga bordim deydi. Shaxmat federatsiyasi binosiga ayollar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatida bironta ham o'zbek qizini uchratmadim deydi. 91 yili endi mustaqil bo'lgan paytimizda. Endi undan keyingi shaxmatning O'zbekistondagi rivojlanish bosqichlariga qarang. Ayniqsa mana oxirgi mana yaqin vaqtda, oxirgi paytda endi to'g'rirog'i ochig'ini aytganda, shu yoshlar ishlari agentligi Alisher Sadullayev shaxmat federatsiyasiga rais bo'lganidan keyin hozir mana Komil aka ta'kidlab o'tgan e'tibor birinchi navbatda yosh shaxmatchilarimizni g'alabaga, yutuqqa, ko'zga ko'rinarli bir natijaga erishgan shaxmatchilarni moliyaviy rag'batlantirish tizimi mana endi boshlandi, endi yo'lga qo'yildi. Bu juda katta ish bo'ldi, bu juda katta qadam bo'ldi. Bu yaqin yillarda yana ham chempionlarimiz ko'payadi, xudo xolasa. Husan aka, yaqinda siz shaxmat chempionlariga bag'ishlangan kitob chiqarayotgan ekansiz. Keling, shu haqda kengroq ma'lumot bersangiz. Bu kitob 10 yil davomida yozilgan kitob desam ham bo'ladi. Bu 2012 yili eslasangiz, Nodirbek Abdusattorov 8 yoshida 8 yoshgacha bolalar o'rtasida jahon chempioni bo'lganida men Ma'rifat gazetasida 2 sahifa maqola e'lon qilganman. Undan keyin hozirgi terma jamoamizni, mana bizga juda katta shodlik baxsh etgan terma jamoamizning a'zolari har biri haqida maqolalar e'lon qilganman gazetada turli yillarda. Shularni to'plab to'rtalasi haqida O'zbek shaxmatining oltin avlodi deb nom qo'ydim. Nodirbek Abdusattorov, Javohir Sindorov, Nodirbek Yoqubboyev, Shamsiddin Vohidov haqidagi o'sha ma'rifatda chiqqan maqolalar va ular yonida o'zlari shaxmatchilarimiz o'zlari tanlab berishdi menga eng chiroyli partiyalarini. U partiyalarni
taniqli shaxmatchi, mana Javohir Sindorov murabbiyi, hozirgi paytda Bobur Sattorov sharhlab berdi. 4 ta eng chiroyli partiyasini va xullas bitta kitobcha shakllandi. Kitob hozir Akademik nashr nashriyatida shu kunlarda chop etishga tayyor turibdi. Yaqin kunlarda keyingi haftalarga xudo xolisa chiqib qoladi. Bu birinchi kitobmi? Shaxmat haqidagi. Endi shaxmat adabiyotlari masalasi bizda juda og'ir. Mana chet elda mana Komil aka yaxshi biladilar. Rossiya bilan yoki boshqa xorijiy davlatlardagi shaxmat adabiyotlari chop etilish ahvoli qanday yo bizda qanday? Bizda rahmatli Mamajon Muhiddinovdan keyin ommabop hamma uchun birdek qiziqarli bir o'quvchilarni jalb qiladigan adabiyotlar deyarli chop etilmay qo'ydi endi. Metodik va hokazo yo'nalishdagilar ham endi boshlandi mana shu o'zingiz boshlab bergansiz akademiyada ishlaganingizda. Lekin ommabop kitoblar shaxmat adabiyotlari nashr etishi juda orqadamiz. Shu bo'shliqni to'ldirish uchun endi harakatlarni boshladik. Endi inshaalloh bundan keyin yana rejalarimiz bor. O'zbekiston grossmeysterlari degan kitob masalan. Xullas bu yo'nalishdagi ishlarimizni endi davom ettiramiz. Albatta, chempionlarni tarbiyalashda ana shunday qo'llamalarning ahamiyati o'rni katta, to'g'rimi? Endi siz kitobda ko'proq nimaga urg'u berdingiz? Asosiy urg'u berilgan narsa shu yosh iqtidorni, yosh iste'dodni payqab, uni to'g'ri yo'naltirib, uning yanada o'sishi, professional shaxmatchi sifatida shakllanishi uchun oilaning o'rni asosiy urg'u berilgan jihat shu kitobda. To'rtala chempionning ham har birining ota-onasi, mana Komil aka bobosi. Komil aka misol uchun butun o'zining bo'sh vaqt degan gap yo'q hozir. Ilgari ham bo'lmagan. Bo'sh vaqt degan qismini shu nevaralariga bag'ishladi. Shu Javohirni Islom ayniqsa so'nggi yillarda Javohirning 4-5 yil oldin 1-2-3 oylab xorijlarda yurganlariga guvohman. Javohirni yetaklab musobaqalarda u grossmeysterlik turnirlarida qatnashsin, pishsin, natijaga erishsin deb Komil aka birinchi navbatda men kitobda ham hozir aytib qo'yibman-da kitobda ham hali Komil aka o'zi ham o'qimagan. Men ta'riflagan joylarim bor. Komil Sindorov o'zbek hozirgi zamonaviy o'zbek bobosi, o'zbek bobo Komil Sindorov nevarasining shunday darajaga erishishiga qanday hissa qo'shganligi, umuman oilaning o'rni, shu shaxmatchini bir yetuk grossmeysterni, jahon chempioni, olimpiada chempioni tarbiyalashda oilaning o'rniga urg'u berilgan kitobda. Keling, buni yaxshi o'zlardan so'ray qolaylik. Albatta, kitobdan o'qib o'rganish boshqa-yu, lekin amaliyot bo'lakcha bo'lsa kerak, to'g'rimi? Komil aka, grossmeysterlarni tarbiyalash uchun nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak? Siz nimalarga ko'proq e'tibor qaratdingiz umuman shu farzandlaringizni? Shu o'rinda mana shu chempionlik sirlarida bo'lajak chempionlar va ota-onalarga tavsiyalar deb mana bir kitob yozib shu tavsiyalarimizni berdik. Bir og'ir yo'lda bu. Juda ham og'ir yo'l. Buni bosib o'tish har bir ota-onadan juda katta e'tiborni talab qiladi. Fidoylikni talab qiladi. Yo'q, o'g'lim shaxmat to'garagiga boryapti, o'sha yerda sekin-sekin grossmeyster bo'ladi degan inson xato qiladi. Hammasida ham mana Nodirbek Abdusattorov oladigan bo'lsangiz, mana onasi Marziyaxon shu o'zini fidoy qilib o'zidan kechib mana shu ertaga kechib mana shu farzandlarini olib yurdi. Shamsiddinda ham xuddi shunday. Hammasida bu mana shu beshala o'g'lonimizda ham bunday qoladigan bo'lsang, kimidir hatto shu o'zining ishidan boshqa narsadan kechish kerak unda. Boshqa narsadan kechish kerak. Davlatning ichida ishlab yo boshqa qilib buni bunga erishib bo'lmaydi. Kimdir shunga mas'ul bo'lish kerak, o'sha yukni erkasiga olish kerak. Qiyinchilik, masalaning qiyinchiligi hozir endi boshqacha. Men gapirayotgan gaplarim mana shu 5 yildan oldin, mana 3 yildan oldingi gaplarga taalluqli. Mana 3 yilda prezidentimiz 3ta qaror chiqqan bo'lsa, bizning muammolarimizni tizimli ravishda hal qilishga mana yaqin bo'lib qoldi. Masalalarimiz qolmaydi. Biz shaxmatchilarning
Grossmeisterlerde mana agar şu mana kechagi 5-avgustdagi qarordan keyin deyarli masala yechildi. Lekin ungacha masala mana aytaylik 20 yil 30 yil turibdi, hech kim uni qaramadi. Masalan, O'zbekistonda grossmeister bo'lish uchun har bir kishi 3 ta grossmeisterlik normasini bajarish kerak. Bu degani grossmeisterlar ishtirokida xalqaro turnirlarda 1-chi yoki 2-chi o'rinni egallash degani. Hali yosh yigit aytaylik u turnirga bormasa bitta o'sha normani bajarish uchun aytaylik 10 ta turnirga ham borishga to'g'ri keladi. Husan aka mana bir tahlil materiallar bergandi. Hindistonning shaxmatchilari bir yilda 15 ta 20 ta turnirda o'ynaydi. Kamida. Bizda bittagina agzam xotirasiga boshlangan turnir bordi, boshqa turnir yo'q. Demak, biz chamadonni ko'tarib yurtma-yurt yurishimiz kerak. Bir borganda bitta turnirga borsangiz, u yerdan natija erishmasangiz, uning borib kelishi qiyin. Shuning uchun biz mana oxirgi yillarda Javohirda grossmeister qilish uchun dunyoning eng yosh grossmeister qilish uchun 40 kunlab o'sha yoz oyida ketardik. Islomni ham olib turib 40 kunlab o'sha yerda Yevropaning o'sha Pragadan tortib Varshava, Latviya, Litva, Vengriya, Avstriyagacha hamma o'sha qayerda turnir bo'lsa hammasiga borardik. O'rinli savol tug'iladi. Umuman olganda o'sha yosh chempion uchun, men shaxmatchi uchun yonida ota-onasi yaqinda turishi shartmi? Nima uchun ota-onalar mana shu aytaylik mana mana shu 5 yilasini ham ota-onasi, onasi yurgan, otasi yurgan, kimdir yurganda oldida. Bular uning ovqatiga qaraydi. Uning uyqusiga qaraydi. Uning jismoniy tarbiyasiga qaraydi. Ertalab chopish kerak, u shug'ullanish kerak, turish kerak. Mana o'ylab ko'ring, bitta o'yinda 7 soat, 6 soat deb o'tirishadi ular. Bu birinchidan yosh organizmga ta'sir qiladimi? Ta'sir qiladi. Shundan keyin agar ular o'sha o'zining o'sha olgan demak o'troq bo'lib qolyapti-ku. Organizmda qon aylanishi yaxshi bo'lishi kerakda bu olganda. Suzishmi, nimadir o'sha qilmasa. Men mana o'sha albatta futbolga olib borardim ular. Nima uchun mana Humoyin futbolga o'tib ketdi? O'sha o'rtadagi futbolga qiziqib boraverib bu futbolga qarab o'zining qandaydir iqtidorini namoyon qila boshladi. Qarasam shaxmat bilan ikkalasi teng bo'lib turibdi. Hatta futbol o'sha keyin men iqtidor demak bunda futbolga borgan deb Humoyin Osiyo chempioni bo'lgan joydan qaytarib buni hozir futbolga berdik. Mana 2009 yillar orasida O'zbekiston chempioni bo'ldi. Hozir Odil junior komandasida o'ynayapti. Demak yana bitta sportchini yetishtiryapmiz. Yaqin kunlarda men shunday xulosaga kelyapman-ki, siz ko'p ishdan ruxsat so'ragan paytlaringiz ko'p bo'lgan ekan. Endi bunday bunday mas'uliyatli ishdan men ketdim. To'g'risini aytganda men ketishga majbur bo'ldim. Shular uchun shularni deb. Agar men o'sha o'zimni oldimga ishimda ishlaganimda chet elga chiqa olmasdim. Bunday imkoniyat bo'lmasdi. Men ishdan to'liq ishimni tashab ketishga majbur bo'lganman. Shularga shularni uchalasini olib yurganman. Ishga yana qachon qaytdim men? Ishga aytaylik o'zimni sohamga 2018 yilda Javohir grossmeister dunyoning grossmeister bo'lgandan keyin mana o'g'lim endi sen katta bo'lding, endi bu yog'iga birgalashamiz mayli, lekin men ham o'zimda ishimni qilishim kerak. Hali nafaqa yoshda emasdim, shuning uchun qaytib boshqatdan o'sha boshladik. Mana xudoga shukr, endi hozir o'zi borib kelyapti. Qiyinchiligimiz yo'q. O'zi 16 yoshga kirdi, lekin o'zini o'zi eplaydi. Lekin baribir ham hatto shu yoshda ham ota-onasi oldida turish kerak. Kimdir yonida turish kerak. Bularning o'sha kun tartibini belgilab berish kerak. Bularni chunki bularga juda ham boshqa sportda balkim to'liq ovqat yeb o'zini mashg'ulotini qilsa, lekin bularda o'sha rejali bo'lmasa, bular o'sha turnirda mag'lub bo'lish mumkin. Hatto kam uxlashadi. Demakki, Husan aka, Komil aka endi shunday bir xulosa kelyapmizki, maktablar tashkil etish kerak payti keldi. Men shaxmat maktablarini tashkil etish kerak ekanda, chunki bitta shaxmatchi uchun, bitta chempion tarbiyalash uchun qarangki, ota-ona
vaqtini saflash kerak ekan, umuman butun o'zini bag'ishlash kerak ekan. Bu yerda bir murabbiylarni shakllantirish davri kelganligini ko'rsatyapti-da, to'g'rimi Husan aka? Shaxmat rivojlangan davlatlarning tajribasiga qarasangiz, Hindistonda misol uchun 2300 reyting balliga ega bo'lgan har bir yosh shaxmatchiga individual dasturlar tuzib chiqilar ekan. Uning yanada o'sishi uchun, chunki reyting o'sish, reytingni oshirish juda katta ahamiyatga ega shaxmatda, professional shaxmat sifatida shakllanishi uchun. Bizda ham endi keyingi qadam, mana hozir ancha oxirgi paytlarda ancha o'sish bo'ldi, siljish bo'ldi. Endi buni yana ham professional yondashish kerak bu masalaga, yosh iqtidorlarni tarbiyalash masalasiga. Mening endi bir taklifim, bir shaxmatni yoritadigan bir jurnalist ijodkor sifatida, shaxmatni doim kuzatib keladigan inson sifatidagi mening taklifim, iqtidorli deb qandaydir bir federatsiya, shaxmat federatsiyasi qoshida bir kengash yoki jismoniy tarbiya vazirligi, sport vazirligi qoshida bir kengash tuzilishi kerak va u o'sha iqtidorli deb topilgan, o'sha kengash tasdiqlagan yosh shaxmatchilarga individual dasturlar ishlab chiqish kerak. Unga murabbiy biriktirish, ota-onasining, masalan, murabbiyining xorijdagi musobaqalarda, xalqaro musobaqalarda uning o'sishiga, professional darajaga yetishiga xizmat qiladigan musobaqalarda ishtirokini moliyaviy ta'minlash va hokazo masalalarni hal qilish kerak. Chunki men Kamil aka eslatib o'tdilar, juda ko'p maqola yozganman mana shu masalada. Shu mana shu yigitlar, hozirgi bugungi qahramonlarimiz o'z xorijdagi hali bular maktab o'quvchisi paytidayoq iqtidorini namoyon qilib, grossmeyster darajasida o'ynay boshladi. Grossmeysterlik talabini, uchta talabini ham bajarishga kuchi yetar edi, lekin imkoniyati kam edi, yo'q edi mana. Ota-onalar o'zlari cho'ntagidan pul sarflab, bizda musobaqalari yo'q, haqiqatan unaqa musobaqalar u darajadagi kam. Xorijdagi musobaqalarga borish uchun juda Kamil aka hozirroq hali ham ko'p aytmadi, ozroq to'xtaldi. Men Nodirbek Abdusattorov ota-onasi qanday qiyinchiliklarga erishgan, Nodirbek Yoqubboyevning otasi bilan gaplashganman. Nodirbek Yoqubboyev endi viloyatda yashaganligi uchun bulardan ko'ra iqtidori bular bilan teng, teppa-teng. Lekin u bulardan ko'ra kechroq masalan normani bajardi. Vaholanki u uning ham 12-13 yoshlarida grossmeyster normasini bajarishga iqtidori bor edi, kuchi bor edi, lekin imkoniyati cheklanganligi uchun kechroq bajardi va hokazo. Endi men taklif qilayotgan o'sha mexanizm shunday, hozir yetishib kelayotgan yigitlarimizni, qizlarimizni, iqtidorli yigit qizlarimizni tarbiyalash, professional darajaga yetkazish uchun maxsus dasturlar ishlab chiqish kerak va moliyaviy tomoni umuman muammosi bo'lmasligi kerak u iqtidorning. Faqat shaxmat bilan shug'ullanish kerak. Husan aka, menimcha kechagi mana prezidentimizning qaroridan keyin o'sha To'dako'ldagi aytaylik xalqaro shaxmat maktabining ochilishi, mana o'zimizda hozir shaxmat akademiyasi ana turibdi. Maktablarda ham mana anaqalar ochish, shaxmat darslariga kiritilish programmalari kiritishi menimcha shu muammolar asosida hal qilinyapti. Aytaylik shu shaxmatchi bizda grossmeyster bo'lgandan keyin nima bo'lardi, hech kim javob bermasdi bunga. Grossmeyster bo'ldi mana Javohir, lekin buni ustozi yo'q, chunki Javohirga dars beradigan anaqa yo'q. Keyin endi kimni olamiz, shu bor ustozni olamiz, endi u kishilar bilganicha ana qiladi, lekin ularga kamida o'sha aytaylik 2750 2800 ga yaqinlik reytingga ega bo'lgan katta ustozlar kerak ularga. Ular bizning O'zbekistondagi ustozlarning hammasidan o'tib bo'ldi. Ular ustozlik qildi, rahmat, ular yoshligida mana qildi, lekin ular o'zlari endi katta shaxmatchi bo'ldi. Bu endi o'sha dunyo miqyosini chiqish uchun ularga kerak. Mana shu muammolarda o'sha yerda aytdiki, To'dako'ldagi anaqada xorijiy o'sha mutaxassislarni jalb qilish, mana hozir Sokolov kelishi ham hozir har holda mana oxirida bo'lsa-da kelib komandaga har holda bir o'sha katta shaxmatchi ruh berdi. O'sha balkim mana shu ham sabab bo'lgandir yigitlarimizga o'sha endi xorijlik bilan xorijlik shaxmatchi bilan bizning shaxmatchilarimizning farqi nimada?
Harcda itelik Hindistan'da, bana o şu Çin'de iş yaptı uzda, bunlar Hindistan'da uzda, kopya türlü ultradı. Biri ki barmasın ya, başka devlet ki barmasın ya, o şu uzunluğu vatanında kopya türlülerde katlaşım mümkün. Biri ile bir neyse türlülerde kopyeli öyle. Ya ki mesela Avrupa'nı alırdık. Avrupa'da, Praga'da, Varşova'da, o yakın yakın şehirler, Avrupa'nın hem mecburiyeti uğradı. Ular biri ki, mesela Uzbekistan'a kimeydi, ya mesela uzakta bahar oturmaydı. Rusya'nın olsa ki Rusya'da hem ciddi katta itelik şehirlerde, o Sankt Petersburg'da hem, Voronej'da hem, hem yerde turnir bu yaptı. O şey uzun vatandan çıkması da bunu. Bizge grasmesterlerimizge kıyınçilik, bana grasmester buluştun, ne için bizde kıyın? Ne için bana hazır grasmesterlikte tayyar turganlarımız var, lakin şunlar grasmester bulalmayıp sebebi, biz harcıya barışımız gerekti. Harcıya barışımız gerekti. Harcıya barıp şu normal becerim. Mesela bitti normal için 10 ta turnir katlaşsaydı o şey yetmeye kalırdı. 10 ta turnir. Hazır bunlar erişiyotken reytingden balantırak reytingler var da. Ha, şimdi bunlarınki hala bunlarınki ortaça 2600-2000 mesela oşa cihan şampiyonu, evvelindeki şampiyon mesela 2800'den belirtti. 2800. Bu da yani hala bunlar 2700'lük anakaya bana Nadir Bey getip geldi. Cevahir, Nadir Bey, Yakup Bey bir kelası getip oraya yaptı. Lekin 2700'den aşıp bunlar 2800'e kadar hareket kılmış. Bunun için bularga o'sha shuni o'rgatadigan endi o'sha o'zlaridan reytingi baland bo'lgan ustozlar kerakda. Shuning uchun bu bularga mana xorijdan baribir jalb qilmasa bizda hozircha unaqa. Shuning uchun ham bu yerda baribir o'sha Husan aytgan gap juda ham to'g'ri. O'sha seleksiyaga e'tibor qilish kerak. Va ularni ajratib olib turib, keyin mana shu alohida o'sha reja asosida program asosida bularni o'qitishni tashkil qilish. Bugun bilamizki, internet orqali saboq olish ommalashib ketganda, mana shaxmat bo'yicha ham onlayn o'sha murabbiylarni, xorijlik murabbiylarni sabog'ini olib o'rganish mumkinmi? Mumkin. Bu ham mumkin. Albatta u 50% natija berishi mumkin. Mana onlayn o'qishday anaqa, lekin baribir internetda endi unchalik bo'lmaydi, lekin yo'q joyga mana shu ham bo'ladi. Hatta o'sha yerda turib ham hozir mana Javohirga biz shunday tashkil qilyapmiz. O'sha chet elda bo'lsa ham saboq olishini bir o'ylab ko'ryapmiz. Chunki kelibshi albatta katta xarajatlar bilan bog'liq bu yerda ishlashi, boshqa qilishi endi xorijlik u katta mutaxassislarning albatta o'sha talabi ham katta bo'ladi. Shuning uchun buni ham yo'l qo'ysa bo'ladi onlaynda ham. Onlaynda ham yo'l qo'ysa bo'ladi. Lekin baribir o'sha kelib fikrlashib yuzma-yuz o'rtoqlashib endi u shaxmat boshqacha saboq olish boshqa to'g'ri Husan aka siz fikrlaringiz qanday bu borada hozirgi mana Chess.com platformasida musobaqalar bo'ladida xalqaro grossmeysterlar ko'pchiligi ishtirok etishadi u Chess.com'da aytaylik 2800 reytingga kompyuter ya'ni kompyuter onlayn o'yinlarda 2800 reytingga ega bo'lganlar canlı yüzmeyiz oyunda 2400-2500 gram yitilmesi mümkün. Şundan farkını bilseniz buladı. O yüzmeyiz oynarken şimdi hem masırlarını açıp vermezsek yani. Yüzmeyiz oynarken babur mesela psikolojik tasarı buladı. Ve hakaza o sırları köp. Babur yüzmeyiz oynarken oynarken yakışım. Köpçilik grossmeisterler çıkışı mümkün. Lekan onların birinci madayak kongulunu kalışı gibi ne sebepçi buladı. Mesela shu yo'ldan ko'pchilik shaxmatga qiziqadi, lekin keyinchalik ko'z yetmay qoladi-da. Birinchi navbatda mana bitta Islombekni misolda olsak, Islombek Javohirdan kam o'ynamasdi. Masalan, o'sha 2014-yilga 2013-yilda aytaylik, o'sha Eronda borganimizda 3 ta oltin medal olgan. Rekord o'rnatgan. 3 ta oltin. 6 yoshda. Undan keyin 7 yoshida mana Kavala shahrida 2 ta oltin medal olgan. O'sha Brazilda o'shaning standartidan ikkinchi o'rinda olgan. Ikkinchi o'rinda olgan. Bunday qarasa, natijalar men hatto islomni ko'proq iqtidori ko'proqmi deb o'ylardim. Lekin biz islomni hozir mana islom kecha bizga o'zimizga aytdi. Sizlar meni shaxmatdan qoldirdingizlar dedi. Sababi boyagi 40 kunlab ketishlar, o'sha chet elga borib grossmeisterlik normasini bajarmasa o'rta miyona bo'lib yurgan shaxmatchi endi o'sha emas. Shaxmatchi bo'lsa grossmeister bo'lish kerak. U albatta
Natijaga erishadi. O'zi uchun agar havas uchun o'ynasa o'ynab yursin mayli. Lekin mana bunday iqtidorlar albatta ular o'sish kerakda, grossmeyster bo'lish kerakda. Biz islomni aytdikki, sen endi shoshmay tur, akangga navbat bergin. Akang endi mana ketyapti. Shu bir kishini chiqarsak biz katta gap. Endi sen shu ilmga shu iqtidoring bilan ilmga ana qilsang balkim mana ingliz tilida o'sha maktabga berdik. Shu shunga ana qildi, lekin baribir shaxmat yuragidan chiqib ketmayapti-da. Shaxmat yuragidan chiqib ketmaydi. O'ynab turadi bor turin. Kechagidan keyin mana axborot 24 kanalga kecha intervyu muxbirlar olishgan ekan. Men ham shaxmatga qaytaman degan gap. Bu ko'rgan bu endi bu aniga ruhiyatni ko'rib bu yerdagi odamlarni anaqasini prezidentimizning e'tiborini ko'rib mana bunday katta bir qarang endi bu katta voqealikni ko'ribdim. U ham aytibdi-ki, men qaytaman 24-yil 26-yilgacha ko'rasiz men ham o'sha tarkibga kiraman. Terma jamoa tarkibiga kirib o'sha ikkinchi tarkibda o'ynaymiz degan gapni aytibdi. Kechagi g'alabalar demak juda katta ruhiy ta'sir o'tkazgan yoshlarimizga, to'g'rimi? Albatta. Keyin ular Oktyabrjon bu tarixni ham biladi. Bu nufuzli anjumanning shaxmat mana shu anjumanning qadrini ham biladi-da bular. Ular u yerda qanday erishdi bunga? Masalan 44 ta mana olimpiada o'tkazilgan bo'lsa, qarang 1927-yildan boshlab o'tkazilib kelinadi. Mana endi ko'pchilik yurtdoshlarimiz bilmasligi mumkin bu to'g'risida. Lekin kamdan-kam davlatlargagina nasib qilgan o'sha yerda oltin medalni olish. Albatta. Aytaylik, mana Hindistonda o'zi bir marta ham olmagan ekan. Yo'q, bronza bitta bronza medal edi. Hindistondagi mana davlat shuning uchun ham ular uchta kamanda qo'yib, bu yil qanday bo'lmasin, o'zida o'zining vatanida shuni olishga harakat qildi. Lekin ularga nasib qilmadi. Yoki bo'lsam aytaylik, mana Vengriya 3 marta olgan ekan, qarang. Vengriya Yevropa davlatlari. O'sha Rossiya 6 marta olgan ekan, mana shu yillar davomida. Amerika Qo'shma Shtatlari 6 marta olgan ekan. Amerika Qo'shma Shtatlari bu safar 76-yildan beri ular ham olmagan ekan. O'sha eski davrda qolib ketgan, o'sha davrda olgan ekan, 76-yildan beri ular ham chempion bo'lmagan ekan. Shuning uchun ham bu yil shunaqa tarkib qo'ydiki, hammasi 2800 ga yaqin tarkib qo'ydi. Jahon terma komandasi desang bo'ladi. Jahon terma komandasi boshqa davlatlardan yig'ib olgan. Yig'ib olgan deb qarasang, eng kuchlilarni yig'ib olgan hamma anaqalar. Bular qanday bo'lmasin ham bu yil olmoqchi bo'ldi. 76-yildan beri mana qarang, qarib u yoqdan 24 yo 40-50 yildan beri olinmagan narsani bu yil olmoqchi bo'lgandi ular. Ishongandi shunga. Yo O'zbekiston olib ketdi mana, qarang. Esingi davlatlardan birontasi endi Rossiya to'g'ri juda katta anaqa Ukraina mana 2 marta olishga muvaffaq bo'lgan. Boshqa bironta davlatga nasib qilmagan bu. Bu shuning uchun ham bu anjumanning shuhuqi, bu olimpiadaning shuhuqi juda ham katta. Buning shuning uchun ham hozir e'tirof shunaqa bo'lyapti. Kechagi g'alabadan keyin mana bir jiyanimiz anaqada turadi, Kanadada turadi. Hamma O'zbekiston to'g'risida gapiryapti. Hamma O'zbekiston to'g'risida gapiryapti, chunki Kanada ham u yerda da'vogarlardan bittasi, Kanada ham komandasi kuchli edi. Amerikani komandasi. O'shalar hozir endi baribir O'zbekiston to'g'risida gapirishga majbur, chunki bu natijasi bo'lganda internet tarmoqlarida faqat O'zbekiston, men dotdagi men O'zbekistondan deb aytkim kelyapti, deb kecha bizga yozibdi. Xursand bo'ldik mana shunday yurtlarimizda, yurtimizdan tashqarida ham bu narsa. Umuman jahon ommaviy axborotlar juda e'tirof etyapti. Kamil aka, hali sizdan shu shaxmat chempionlarini tarbiyalash bo'yicha yana so'raymiz, bu haqda yana gaplashamiz hali. Hozir keling, tarix xususida gaplashsak, mana Hindistonni shaxmat vatani deymiz, lekin bizni bobolarimiz ham shaxmat o'ynashgan. Qadimda ommalashgan mana shu o'yin. Umuman mana bu haqda Boburnomada ham keltiriladi ma'lumotlar. O'zi aslida qanday kirib kelgan, Husan aka? Shaxmat Hindistonda kashf qilingan deyiladi-yu, lekin u paytdagi o'sha shaxmat bilan u shashqol bilan o'ynalgan u shaxmat bilan keyingi bizda masalan Dalvarzin tepada topilgan shaxmatning farqi bor. U Hindistonda kashf qilingan u shaxmat u xuddi hozirgi nardaga o'xshash. Nardada
taş taşaysız şunga qarab yuriladi-ku. Xuddi shunday bo'lgan. Hozir shaxmatning hozirgi ko'rinishi birinchi bizni zaminimizda yo'lga qo'yilgan. Ularda demak ko'proq bir o'ylashga takomillashganda, to'g'rimi? Oddiy. Takomillashgan, hozirgi takomillashgan, hozirgi mukammal ahvolga kelgan variantining vatani O'zbekiston deyishadi. Tarixchilarimiz bunda jon bor. Keyingi izlanishlar, keyingi topilmalar buni tasdiqlaydi. Tarixchilar sizga batafsil ma'lumot berishi mumkin bu haqida. Endi Husan aka shu to'g'risida men ham qiziqqanman. Mana shu akademiklar Bakirdan Zaripov, Murtaza Rahmatullarning tafakkurni 64 nuqtasida kitobiga men so'z boshlab yozganman. Bevosita u kishilar mana shuni chiqardim. Birda tarixga ham to'xtalgan. Harakatni to'xtalgan chunki biz ham haqli ravishda hozir O'zbekistonni shaxmatni vatan deyishga haqimiz bor. Nima uchun? Keling olaylik o'sha shu paytgacha olimlar o'sha Hindistonda o'sha eramizning 1-2 yillarida bu shaxmat dunyoga kelgan degan gaplarni. Lekin 96 yildagi o'sha Dalvarjon tepadan topilgan Husan aka bu Kushon davriga borib qadalyapti-da. Undan keyin ham mana Samarqandda topilgan shaxmat donalari 7 ta dona Samarqand topilgan. Bunaqangiz hali ichida topilmagan. Bu ham asrimizda o'sha 1-2 asrlar davriga to'g'ri kelyapti. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, hozir bizdagi ma'lumotlar, bizdagi o'sha topilmalar shaxmatni, demak, Markaziy Osiyoda birinchi paydo bo'lganini isbotlab turibdi. Ikkinchidan mana o'zingiz ham e'tibor qiling. Hozirgi shaxmatda nomi shohmat. Shohmat. Shohmat deyilgan. Shoh endi bizda shu anaqa bo'lgan. Endi mot degan so'z tushunasiz o'zbek tilida o'sha uni qandaydir ahvolga tushirish, asrga olishda gap o'sha. Demak, shoh o'sha. Shuning uchun ham bu nomidan ham ko'rinib turibdiki, bu o'sha turkiy so'zlar ishlatilgani uchun ham men haqli ravishda aytaman. Men shaxsiy fikrim bu, mayli. Endi uning uchun hozir bir boshqalarning fikrini hurmat qilgan holda aytishim mumkinki, shaxmatni vatani baribir bu mana Markaziy Osiyo, O'zbekiston. Chunki mana biz o'g'lonlarimiz kecha isbotlab qo'ydik mana. Mana shaxmatni har holda vatani bo'lgandan keyin bu yerdan chiqish kerak-da. Biz shaxmatni vatani bo'lishimiz uchun ham men tarix to'g'risida ko'proq ma'lumotlarni bir yiqqandim. Ko'plab hozir bu bo'yicha mana bahslar ketyapti. O'zbekiston haqli ravishda mana shu shaxmatning vatani. O'sha FIDEni prezidenti oldingisi O'zbekistonga tashrif buyurganda rasman shaxmatning vatani O'zbekiston deb e'lon qildi o'sha. U kishini qo'lda ham u bizga emas, chunki boshqa davlatlar ham anaqa turibdi. Albatta bu bizga faxr iftixor bo'ladi. Ba'zilar aytadida, shu shaxmatga qiziqib, bu yo'nalishda bir katta yutuq erishish uchun faqat shu aniq fanlarni o'qish kerak degan bir gaplarni aytishadi, lekin aslida shu shaxmatchi har qanday fandan yaxshi o'qish kerak, to'g'ri emasmi? Husan aka, mana hozirgi O'zbekiston terma jamoasining olimpiada chempioni bo'lgan terma jamoasining eng yoshi katta shaxmatchimiz Jahongir Vohidovning otasi ham bilasiz, xalqaro grossmeyster Tohir Vohidov Toshkentning Sharq tillari fakultetini bitirgan. Hozirgi Sharqshunoslik universiteti. 10 yil Samarqand davlat universitetida dars bergan. U filolog. Demak, boshqa shaxmatchilarning ham geografiyasiga qarasangiz, masalan, jurnalistlar ham bor hatto jahon chempionlari ichida. Kasbiy jurnalist bo'lgan shaxmatchilar ham. U matematika, fizika, aniq fanlarning ham o'rni bordir. Lekin eng asosiysi bitta kuzatuvimda sizga aytayin, mana shaxmatni yoritadigan jurnalist sifatida bizni masalan o'zimizning iqtidorli shaxmatchilarimizni men kuzatdimda. Buni 2-3 kishiga savol ham berdim. Mana Komil aka Sindorov yuridik fanlar doktori. Boshqa masalan Nodirbek Abusattorov otasi mudofaa
Vazirlikda ishlagan zafirlar, harbiy polkovnik. Boshqalarimiz ham yana boshqa shaxmatchilarimiz ham, viloyatlardagi shaxmatchilarni ham men ota-onalar bilan ko'p gurunglashardim, O'zbekiston chempionatiga kelishganimda ko'pchiligi shunaqa harbiy sohada, huquq tartibot sohasida ishlagan. Keyin men bir psixologga savol berdim. Psixologiya fanlari nomzodiga bir savol berdim. Nima uchun shunaqa dedim, keyin u javob berdi. Harbiylarda huquq tartibot sohasida ishlaydiganlarda xotira nihoyatda kuchli bo'ladi dedi. O'sha sohaga o'xshay kiradiganlarda asosan shu xotira bo'yicha ham alohida sinovdan o'tkaziladi, imtihondan o'tkaziladi dedi. Endi shaxmatchiga nima kerak? Xotira kerak, kuchli xotira kerak. Minglab partiyani, misol uchun men mana Javohirni bilaman, mingdan ziyod partiyani yoddan biladi. Yoshligidan birinchi mana murabbiylar bilan gaplashganman. Xotira nihoyatda kuchli bo'lishi kerak. Komil aka o'zining mana kitobida ham Javohirning 3 yoshidan qanday xotiraga ega bo'lganini, shu shug'ullanib boshlaganini yozgan. Xotirasi bo'yicha alohida mashg'ulot olib borganmiz. Endi sizning fikrlaringizni bu borada bilmoqchiman, nimaga e'tibor qaratganingiz? Yo'q, menimcha bu xotira baribir Allohdan, menimcha. Shunday. Genda bo'lish kerak bu narsa. Lekin ba'zilar mashg'ulot ham o'tkazishadi-da. Yo'q, mashg'ulot bilan uni kuchaytirish mumkin. To'g'ri, hozir mana mentalni arifmetika, matematika chiqyapti. Lekin men Javohirda mana shu narsani ko'rganmanki, Javohir o'sha 3 yoshdan boshlab karakara jadvallarini sonlarini xuddi o'zimiz hayolimizda qo'shamiz-ku, shunday qo'shadi. Odatda yoshlar mana bunday oldin o'ylab qo'shib olib keyin aytish kerak-da. Yo'q, bular uni o'ylamasdan katta sonlar deb shunaqa aytardi. O'zi shaxmatga biz kirib kelishimiz ham mana shu xotirasi borligidan. Men o'ylab keyin o'ylaganmanki, bu juda iqtidor bor. Orqasidan Islom bergan, Humoyun ham xuddi shunday bo'ldi. Xotirasi juda kuchli edi. Partiyalarni yodlab olardi. Shuni orqasidan keyin shu shaxmatga bir qiziqish paydo bo'ldidan shaxmatga qo'yaman degan fikr shundan paydo bo'ldi. Aslida biz oilamizda unaqangi professional shaxmatchilar yo'q. Oilamizda hammasi o'qituvchi, hammamiz ham shaxmatni bilamiz, o'ynaymiz, lekin unaqangi kasb sifatida emas. O'shandan boshlab mana xotirani, lekin buni endi albatta ishlatish ham kerakda. Uni xotira shu agar e'tibor bermaganimda men doim aytib beraman, Javohirni o'zi ham aytib beradi. Bir alochi bola bo'lib yuradimda deydi. Alochi bola bo'lib turin, o'sha sinfdagi birinchi yigit bo'lib yurardim deydi. Shu deydi, mana bunday jahon tanidigan anaqa bo'lib turin. Endi bu o'sha ota-onaning hissasi nimadan? Shu qobiliyatni vaqtida anglab, shunga ishlov berish kerak. Ishlov berib turin. Unga mana Javohir o'sha 4 yarim yoshda borgan bo'lsa, boshida 2 soat berdik. 3 soat, 4 soat nagruzkani ko'tarib bordik. Ikkinchi Javohirda nimasi yaxshi edi? Juda mas'uliyatli. Ustozi agar bir narsa bersa, uni yodlab bormasa, shunaqa to'polon qilardi. Agar endi mana biz bir oilaviy bir biroyga chiqib ketdikdan aytaylik, to'yga bordik, boshqa bo'ldilar, bu yotlashga imkoniyatim bo'lmadi. Ertaga ustozini oldab borish kerak. Yo'q, o'zingiz olib borasiz meni agar. O'zingiz aytasiz buni. Bu 3-4 yoshda bo'layotgan gap. Ha, 4 yarim yoshda bo'layotgan gaplarda. Shunchalik mas'uliyatki, ustozga bormayman agar meni o'zlaringiz olib borib, unga aytmasangizlar, men shuni borib aytib turin. Keyin men borib aytardim Sabohat ustoziga. Kecha bizdan bo'ldi ayb. Buni ayb yo'q, Javohirda. Biz o'sha bir tadbirga ketib qoldikdan bu kechasi kech keldik, yotlay olmadi o'sha narsani. Ertalab bo'lib kelyapti endi. Deb aytishga majbur bo'lardi. Shunga aytmasak, yo'q, masalan, men bormayman, meni ustoz so'raydi, men javob beramasam keyin xafa bo'ladi deb turdim. Shunday bir mas'uliyat bilan qarang, bu yerda anaqa. I bu juda ham sharhlanib bordi. Oldin mana yarim kun bog'chadan olib bergan bo'lsa, keyinchalik bog'chasidan ham oldik. Bog'chasidan ham olib turin. O'sha tushlikgacha 3 soat, tushlikdan keyin yana 3 soat shug'ullanib, o'sha yerda shu shaxmat maktabida o'zimiz shu maktabni shu Sabohat bilan birgalikda tashkil qilgandik.
Başkalarım orada anaklardı. Lakin şu mektepte yürüdü de. Yani şu sekin. Özüm tekniklerden ötüp vardı. Grossmeister'den her bir menek demek ki bana şu yigitlerden brantasiyem bundan başkaçarak yolu basıp ötmegen. Bundan ağırrak yolunu basıp ötken buluşu mümkün. Mesela velayettakilerge üç bara vakit kıyın. Mesela ben Nadir Bek, Yakup Bey Tülemen köp yıllar hiç kanakanı ustasız özü okup yürüdü. Özü. Koyun kalış gerek. Özü okup yürüdü. Hala bundaki iktidar şunçayken ki şu barbar ustazı bulmasayım. Taşkent'te ustaz var, Samarkand'da ustaz var. Lakin velayetlerde ustaz hazırım muamma da bu mesele. Bizim grossmeisterler çıkışı var mı? Bu şu kadar masuliyetli, maşakkatli mehnat hikayelerini hızlı yapmam da gaplarınızdan. Şimdi bu aradaki işlerin rivojlantirish için albatta husanaka targ'ibot, tashviqot işlerini ham o'rni katta, shunday emasmi? Aynan siz ishlayotgan bosh muharrir qilayotgan o'sha ma'rifat gazetasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Umuman bu aradaki ishlarga qanday siz baho berasiz? Shaxmat O'zbekiston shaxmatida qandaydir yangiliklar bo'layotgan bo'lsa, biz hammasini kuzatib borib, shu gazeta sahifasida yoritib borishga, yosh iste'dodlarimizni, chempionlarimizni yoritib borishga harakat qilamiz. Mana jumladan Ma'rifat gazetasining shu yil mana 29-iyun sonida mana g'alaba bilan qayting deb biz O'zbekiston terma jamoasiga ham erkaklar ham ayollar terma jamoasiga oq yil tilaganmiz. 29-iyun sonida hali ko'pchilikning xayolida yo'q edi olimpiada. Faqat chinim bilan shaxmat ichidagilar, mutaxassislar bilar edi bu yil shaxmat olimpiadasi bo'lishini. Endi bundan keyin g'alabadan keyin hamma bilib qoldi mana. G'alaba bilan qayting deb mana 2 sahifa, 3 sahifa, 16-chi sahifa deyman. Material e'lon qilganmiz. Katta o'rin berilgan ekan. Har biriga alohida to'xtalib, har biriga erishgan yutuqlari mana shaxmatga qanday, qayerda, qachon tug'ilgani, qayerda o'qigani, o'qiyotgani, birinchi murabbiy, murabbiylari va hokazo erishgan muvaffaqiyatlarini hammasini yaxlit bir shaxmat ishqibozlariga, shaxmatni qiziqmaydiganlarga ham qiziqtiradigan darajada qilib berganmiz. Endi mana 10 avgust kuni, o'sha kuni mana biz ishonch mana gazetada bergan g'alaba bilan qayting deganimizga javoban mana qaytdilar. Yigitlarimiz g'alaba bilan qaytishdi. Olimpiada chempioni bo'lib qaytishdi. O'sha kuni yana xuddi shunday 1-chi, 8-chi, 9-chi va gazetaning 16-chi sahifalarini ularga bag'ishladik, chempionlarimizga bag'ishladik. Bu ko'pchilik mana e'tirof etdi. Bizni shu Ma'rifat gazetasida e'lon qilingan materiallardan buni hozir hozir o'zbekcha Wikipedia tayyorlanyapti-ku, shunga bemalol qo'ysak bo'ladi mana shu yigitlar haqidagi ma'lumotlarni. Wikipediaga tayyor maqola bu ma'lumot. Hozir kirib ko'rsangiz Wikipediadan Nodirbek Abdusattorov yoki Shamsiddin Vohidov yoki Javohir Sindorov deb qidiruv bersangiz ma'lumot nihoyatda kam. Men niyatim bor mana shularni hozir o'zbekcha Wikipedia rivojlantirilyapti, shularga kiritmoqchiman. Va boshqa shaxmatchilarimiz haqida ham boya bir to'xtaldim. O'zbekiston grossmeisterlari degan, keyin keyingi masalan O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni, jahon chempioni bo'lgan shaxmatchilarimiz haqida ham shunday turkum maqolalar, ma'lumotlar tayyorlab, hammasini gazetada e'lon qilib bormoqchiman. Meni qiziqtirayotgan narsa Komil aka, mana bu kitobingiz Tafakkurning 64 nuqtasi. Keling, bu mana shu kitob haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, nima uchun bunday nomlangan? Endi shaxmatda 64 ta mana katak bor. Shuning uchun tafakkurni deb qo'yishyapti. Mualliflar Murtaza Rahmatov, Anvar Shukurov, Bakrindar. Garchi bu kishilar boshqa soha xodimlari bo'lsa, olimlar, bu kishilar professor, juda katta tadbirkor anlar ekan bo'lsa-da, lekin bu kishilar shaxmat fidoylari. Bu shaxmat bo'yicha bunday asarning yaratishi, masalan, mana ko'pchilikka noma'lum bo'lgan qirralarni ochyapti. Chunki bunday ommaviy kitoblar ham kerakda hozir. Mana Husan aka aytdi, hozir shu yo'q. Mana oddiy o'quvchi o'qishi mumkin bo'lgan kitob yo'q.
Bana bu bunu okuyan adam o şey şahmat alamiga ilk kalemlerini koya başlaydı. Şahmat tarihi hem var bir de. O şey şahmatı bugünkü halatı, çempiyonlarımızın anakası, bana Nadir Bey, Cevahırlar doğrusu da malumatlar var. Her kanday okuyucu, iş şahmatının bir de faydalı tamamları. İnsanga, balanın ruhajlanışı ve tefakkürü. Bakırdın zarif özü biyolog olum o kişi, akademik. O kişi bana şu cihattan anakı geldi. Yani insanın o şey arka miyası işlerse, işlep yetişe bu şahmatın insanın o şey tefakkürünü ruhajlandırır. Akıl gimnastikasıyla biz de etmemiz. Biz şunun için hem o şey, o şeyini ilmi asaslandırıp adli tille düşündürüp yaptı. Adli tille düşündürüp yaptı. Şunusu bilen hem bu anaka. Ki şahmat doğrusundaki rivayetler yığılgan bir yerde. Şahmat doğrusundaki rivayetler yığılgan. Bundan okuyucularımız, bana bunda kitaplar ciddiyem zarur. Hazır bana targabat masalasını ettiyiz. Kupa itirişimiz gerek buna. O şey her bir oylaya kırıp başka. Kitap olsun bana hazır internet sahifalarda. Yeni ben keçe çıkışlarımda ettim ki bu tolkun başlandı. Bana bu beş olan yigitlerimizin olimpiyada çempiyonu buluşu. Onun arkasından prezidentimiz de bana keçe prezidentimiz de özünün gaplarda itip aldı. Uyladım bunlar ki neme bir iş. Bu kişilerden bunlar kemiyemez ki. Deyip bana karan o şey hatta aldığından veda kılıngan 600 milyondan taşkarı yine devlet mükafatı iyi. Maşine o şey zamanı kımmat baha maşinenin bir işte bunu birinci nöbette bana şu beş tane şahmatçımızda yeniyem kurtarış bunlarını, rağbet uygatış. İkinci asasi gap o yerde kagan yaşlarına kazıktırış. Ben keçen özde ettim ama biz de ailemizden o şey şahmattan ketkenler kaytaman değişti başladı. Başka ailelerde bu kalas mı kanca? Ana uşular indi hamması şahmatçı yana. Biz indi alışkı aldık. 2026 yılında. Yani bitti şu kemende bilen hop geçişimiz gerekemez de. Bunun için Özbekistan Şahmat Federasyası yeni tizimli işlerini başlaş gerek. 26. yıl cüdekette. Meyle biz onu teşkili tamamları başkası. Lekin biz şunge bana Hindistan kemide üçte kemende. Yeni üçte kemende bugün deki grasmi sırlar. Demek bizge bana şu tur ilişi de kemide bir 12'de 13'de grasmi sır çıkarsınız. Belki bundan hem köprü. Grasmi sırlar çıkarıp grasmi sır bugün deyim. Şu 2600 derecedeki resmesiyle çıkarsınız. Benimce bu unça kıyın narsaymaz. Prezidentimiz bunga iqtisadi tamamını, teşkili tamamını hamasını halkı verdi. Kaganları bana federasyaya bağlı, atanalar da özlerine bağlı. Bana joylardaki. Hazır bana bir Haluk Hake degen bir dostumuz var. İslam Sindarov namıdaki özü teşebbüs kılıp şahmat mektebini açamam deyip o da bana teşkil kıldı. Yakında şunun açılışı buladı. Bu katta yengelik bu arada. Katta yengelik yani. Yakın olsa bana Anwar Aka şükürüp bana tedbirkar okuşu. Kaşkadar'a da bana 2 yıl o şey karşı open degen open de ötkeldi karayın. Yüde katta halkara open de ötkeldi. Tedbirkarlar bana. Buralar kırıp geliyor herhalde bana şunda yoktur. Hemen devletler deyim şunda ki mesela Hindistan'da o şey her bir balaga o şey hamiler hamiler belirtilgan. Hamiler de sabıdan. Bizde hem bana şu keçege tolkun. Hamiyem kim? Hamiyem bana şu berber o şey şahmatke fidayı insan. O şey şahmatını kollap kuvvetleşke, şahmatta o şey uzun farzandı, ne verasını koruşke. Ya mesela başkalarını bana şunda ruvarlanışlığa haklaydıgen fidayı insanlar. Yani şu insanlar kupa iş gerek bizde. Yani şu insanlar benimce keçege karardan ki, keçege bana bu tantanlardan ki elbette ular köpeyadı yurtumuzda hakikatten şu şahmatın vatanı degen bir münasip namge layıklığımızı ispatlaşmamız gerekti. Ben ammavi şahmatı rivojlantirish bo'yicha musobaqalar yoshlar ishlari agentligi şu yıl bizde tarixda bo'lmagan bunaqasi qarang 880 million so'm mukofot jamg'armasiga ega musobaqa tashkil qildi. Unda professionallar ham alohida havaskarlar alohida birlashdi. Shunday musobaqalar bosqichma bosqich ko'paytirish kerak. Viloyatlarda ham endi O'zbekiston chempionati mana men
şahmatı kızatıp, şahmatı yaratıp başlaganımdan biri Özbekistan çempionatı nime kadar fakat Taşkent şahırda ötkazıladı, paytaxtta ötkazıladı. Murabbiylar, şahmatçılar, ata-onalar bilen daimi muloqotda bo'lib turaman da, şular ham ta'kidlashadi. Mesela bir yıl Samarqandda bo'lsin, bir yıl Farg'onada bo'lsin, Xorazmda, Buxoroda va hokazo. Shuni ham shaxmat federatsiyasidan shuni so'rab qolamiz. Endi buning ham juda katta ta'siri bor-da o'sha yoshlarga. O'sha viloyatlarda yashayotgan yosh iqtidorlarga juda katta rag'bat, motivatsiya beradi. Katta katta mesela sportçılar, grossmeisterler varıp o'sha musobaqalarda ishtirok etsa juda katta turtki beradi. Endi bugungi suhbatimizga xulosa o'rnidan nimalarni aytgan bo'larsiz? Hammamiz o'ylashimiz kerak. Mana shu bugungi g'alaba bilan cheklanib qolishimiz kerak emas. G'alaba o'zimizniki. 2026-yilda bo'ladigan mana 4 yil bo'ladigan bo'lsa shunga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Bu Husan aka juda ham to'g'ri aytdi. Toshkent shahri bilan Samarqand shahri aytaylik bu shaxmatda to'g'ri bu yerda rivojlangan shaxmat, oldindan shaxmat maktablari bor. Lekin viloyatlarda ham juda ko'pda. Juda ko'p ana shularni ham uyg'otishimiz kerak-da. Viloyatlarda ham ko'p. Endi kamdan-kam ota-onalar mana shunga e'tibor qiladi. Kechagi tadbirlar, mana shunchalik bu kutib olishlar hammasi ommaviy axborotda yoritiladi. Ota-onalar albatta shunga bir endi o'zlari uradi. Bir albatta. Lekin bu vaqtinchalik bo'lib qolmasligi kerak-da. Men bir narsani eslayman, mana shu Javohirlar chempion bo'lgandan keyin mana hozirgi ko'plab shaxmatchilar shaxmatga kirib keldi. Kirib keldi, to'lqin boshlandi. Bir to'lqin bu orqasidan shiddat bilan kirib keldi. Mana shu Umida Omonovani mana onasi olib kelganini men kechagina eslayman. Kamol aka mana shu qizimni olib keldim. Surxondaryodan kelgan. Surxondaryoda turadi. Bir ko'rasmi dedi. Ko'rsam, yaxshigina iqtidori bor. Men aytdim bu qizingizni dedim, saqlash kerak buni dedim. Omonova kecha mana terma jamoamizda o'ynadi, ayollar. Buni saqlash kerak, buni rivojlantirish kerak ekan. Javohir bilan o'ynab ko'rsa maylimi? Javohir bilan o'ynab ko'rsa, Javohirdan so'radik. Javohir ham paytda o'zi teng qurular. Javohir aytdi, yaxshi dedi, ancha anaqa yutqazdi-yu, lekin baribir yaxshi deb baho berdi. Keyin men aytdimki, endi singlim dedim onasiga, agarda siz bu iqtidorni saqlayman desangiz, shu Toshkentda qolishingiz kerak, chunki u Surxondaryoda unga ustoz yo'q. Toshkentda qolib, mana shu mashaqqatlarga chidasangiz, anaqa. Shundan keyin qoldi shu ayol shu yerda kvartirada arendaga turib, boshqa qilib turib, shu qolib mana bugungi kunda mana o'sha terma jamoamizda yetakchi ayollarimizdan. Agar shuni shu ayol ham shunga e'tibor qilmasa, fidoyi bo'ldi mana. O'zi oilasini, boshqasini, hammasini ana qilib turib, shu imkoniyatini qilib shu yerga keldi. Endi bu o'zi bo'lmaydi bu narsa. Shu yerda ijarada yashab boshqa qilib turib. Mana shundaylarni topishimiz kerak-da. Bu endi federatsiyaning katta vazifasi. Joylarga borib seleksiya ishlarini qilishimiz kerak. Joylarga borib mana shunaqa iqtidorlar topishimiz kerak, ular Toshkentga olib kelishimiz kerak. Mana akademiya bor, ularda o'qitishimiz kerak. Ular qachon kelar ekan deb kutib o'tirishimiz kerak emas. Bu bizning ishimiz. Mana joylarda juda katta o'sha seleksiya iqtidorlar shunaqa ko'pda endi. Eng asosisi shaxmatni agar biz rivojlantira olsak, mana Armanistonni olaylik. O'sha birinchi sinfda maktabda dars beriladi. Bekarga ular mana o'sha chempionlar u yerdan chiqqan qanaqa kecha mana biz bilan munosib kurashdan ikkinchi o'rinni egalladi. Kichkinagina davlat. 3 million 4 million aholisi bordir. Lekin shaxmat o'yda juda katta rivojlangan. Bizda esa bizda salohiyat juda ham katta. Biz mana shuni qadrga yetishimiz kerak va o'ylaymanki yaqin yillarda ana shu tizimli ishlarimiz foydasini beradi. Eng asosisi mana davlat o'zining bor imkoniyatini ishga solyapti. Endi qolgan gap ota-onalarga qoldi. Ota-onalarga qoldi. Ularning to'g'ri o'sha yo'llanmasi, ularning to'g'ri tanlovi o'zi mevasini beradi. Sizning ham fikringizni eshitaylik. Shaxmat bizda boshida bir to'xtalib o'tdim. Boshqa sport turlaridan ko'ra biz shaxmatga kamroq pul sarflab, ko'proq natijalarga erishishimiz mumkin. Imkoniyatimiz bor, bizda talantlarga boy xalqmiz. Shularni hammasini
umumlaştırıp bitta fikir hayalimga keldi. Bizda shaxmatni rivojlantirish davlat dasturi qabul qilinishi kerak. Shunda hamma shaxmatni rivojlantirish borasidagi hamma yo'nalishdagi ishlar muayyan bir sistemada rivojlanadi va bu tez kunlarda o'zining mevasini beradi. Chunki biz shaxmatga qiziqish, shaxmat iqtidori qonimizda bor xalqmiz. Bundan ham yuqori natijalarga erishishga qodir xalqmiz. Juda yaxshi, rahmat. Qolaversa kuni kecha erishilgan olamshumul g'alabadan so'ng bu boradagi ishlar yanada jadallashadi degan umiddamiz. Shaxmat tafakkurimiz zehnimizni charxlar ekan har bir xonadonda shaxmat taxtasi bo'lsin deb qolamiz. Sizlarni yana bir bor xush ko'rdik studiyamizda. Salomat bo'linglar. Qadrli teletomoshabinlar, shu nuqtada ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr. Salom.